Voy, kasofat, qayerga yo'q bo'ldingiz? Kasofat Nima yo'qmi? Kasofat deysiz? Ha, san kasofatga yo'q, yo'qmi? Iya, nima kasofat? Ha, mana ko'ramiz, давай. Mana qara, bachongni bu tomon. Mana endi garantiyasi yo'q deydi-ku. Ha, shungami? Mana garantiya kaltakina. Ana, ina bilan bachago kasofat gum nemi mana. So'yi xonozi birov cho'p ketib peshga zadda zadda mun nes mukunat. Mana, ditona chize shu deydi. Ду слой лакашай. Didan hech nameshadi. Natars, man kasofat gum rost bor nakun. Hozir loyni sepdik, suvni sepamiz. Suvni ertaga kelib sepsak ham bo'laveradi. Ha, ertaga hammi? Ertaga ham bo'laveradi. Ertaga ham nima qilsang, dog' qolmaydi, ha? Yo'q, ishlamay qolmaydi. Endi ertagacha uydagi ko'rsa haydab olishi mumkin. O'sha uchun birdan yo'q ketadi. Давай, shipishib yuvayzi qochamiz, onasini давай. Babale, ana. Mana chekma, op kam qoldi, yonma, yon hozir chiqadi Yo'q, ana. Ehe. Бачако яташ комментария нависаст, ки ако гулитон дар кароси гуфтесу гули садбарга бо кундига кушода мешад гули. Балиам кушода намешад, хуриям кушода намешад. Бачако, ман барои шумо устоҳои зӯр ёфтам. Чисто ҳамун гуфти гапо самарқандский, мана травертин, только травертин. Фаҳмидия? Кадомит хонта мана худ чётко мекунӣ. Фақат по номер телефон занг мезанӣ. Дидиян лакаша мана. Ҷалтас кароз ду слой лак зада, шлифовка кара, ҷонон кара метиҳад. Хонат мана мехоҳем мощный чётко мешавад. Ҳамун меам бовар накунӣ ага. Ҳозир устобача аю мегӯм, давида омдан мегирад. Якта якта гап мезанад, мана гӯш кун. Маъқул бошад ага, хоната мехоҳи фасон кун. Ман те маҷбур намекунам, ки мехоҳи фасон кун гуфта. Ака ҳаёт ба як бор мебинӣ, мехоҳи чётко кун. Инҷаш гуфта монам, кафел мешавад. Фаҳмидиян ҷои кам. Яъне болош мана травертин, чисто оригинал, гарантиш. Necha yil hoji garanti? Чизни qarang, ha, bu yoqqa keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Samarqanddan keldingiz. Ha, Istaravshan, Dehi Jarqo'rg'onga. ha. Ya'ni qaysi taraflarga obyektlar bor? Xo'jandda bor, Isfarada bor. Isfara. Shu Istaravshanga nechta obyekt bor? Istaravshan to'rtta obyekt bor. To'rtta qaysi dehalarni bilasizmi yo esdan chiqdimi? Yo'q, hammasini bilaman. Hammasini bilmaydi. Hozir ish jarayoni ketadigan to'rtta. Ha. Mana shu bitirganimiz 30 tadan ziyod. 30 dan ya shu Tojikistonda shunday o'ylab olibsiz-ku. Hali 3 yildan beri xizmat ko'rsatamiz. Значит, ish yaxshi. Ish yaxshi. Качество borda. U качество bo'lmasa bitta lag'atda. Shunday. Ha? Качество обязательно, O'zbekiston mahsuloti bilan ishlatamiz, xudo xohlasa. Ha, bu garantiya qancha bor? Garantiya 10 yil beriladi, rangi o'chib ketmaydi, tushib ketmaydi. Ha, rangash nima parat? O'zi tushib ketmaydi. Ha, shalab qilib tushmaydi pastga qarab. Shunaqa. Suv sepsang, loy sepsang ham Bemalol jonim. bo'laveradi, ha. Ana bachako fahmdi. И так haqqoniy kafel bo'ladimi? Kafel ichidan takash. Bu kafel bo'ladi, bu временка narsa. Ha, временка. Временка qilib berdi, ha, buni. Ata kafel bo'lmasa ham. Kafel bo'lmasa ham buni boshqacha variantlari ham bor keyin. Ha, rangi har xil bo'ladi, ha. Ha, shunaqa. Bu nechi haqqoniy ikki слой mi? Bir ikki Bu ikki слой. слой travertin, ikki слой жемчуг urilgan, bu слой полировка. Ha, jilov bo'ladi, ha, jil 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 shunaqa. qilib ana. Hozir mana bunaqa yana boshqa video bormi? Bor. Рисунка larni ishlanishi juda ko'p. Xohlagan usulda qilib beriladi, kataloglar bor. Katalog, ha? Ha, ko'rsatib qilib beriladi chiroyli qilib uy egasiga. Hozir mana shu uyni egasi mana shu gulni o'zlari выбор qilganmi yo sizlar taxmin urib ketdilar? Yo'q, o'zi выбирать qildi. Ha, shunday qiling deb, ha. Shunaqa, ha. Mana bacha. Shunaqa ramkaga olib xohlasin boshqacha gul qilsin. Buni ko'p рисунка lari, 200 ga ortiq рисунка lari bor buni hammasini. Bacha, ichida bu nima bu? Ko'k bu. Po'k. Пенопласт. Po'k kimdan bu? Bu Uyni derazalarni roshidagisi bizadan bular. Ha? Mana bular ishni bunaqalari, nimalari договор ga qarab kelishib ketaveramiz. Ha. Buni biza qilib beramiz, buni hisobiga derazani объем ga kirgizib yuboramiz. Ha, bu объем ga kiradi. Объем ga kiradi. Berasizlar. Buni qilganimiz hisobiga. Mana bachako, inash asoibi xona o'zi nima qilsa nima qilib berasizlar, ha? Shunday biza установка qilib nima qilib beramiz. Bunisichi? Buni ham. Buni ham, bachako famtuna. Buni nakunada ham yashadimi? Qilmasa ham bo'ladimi? Ha, bo'laveradi. Mana bachako, хоҳӣ мекунӣ, нахоҳӣ не. Фарқаш не, худата вобаста. Mana deydigan xonacha чётко ishlagan, moshina ishlagan sohibi xona куҷо кор кунад, хона чётко шудааст. Таги дарахт багашта ham shunday hoji. Mana bachako deydi, ду слой вайзадаги лак задаги ҷилов метиҳад. Мощный. Так что кадоми mana мехоҳи корои оригинал дар кор, по номер телефон занг мезанӣ. Бачаҳо рафта. Mana shu kvadrat qancha bo'ldi? Qancha kvadrat? 200 kvadrat bo'ldi bu. 200 kvadrat necha kun ishladilaring? Bu yerda 6 kun ishlandi. 6 kun, 200 kvadrat 6 kun. Shunaqa. 400 kvadrat 12 kun, ha? 400 kvadratda 12 ro'z mezenton. Da 12. Shunday endi vaqtga qarab, погода ga qarab, bu yerga endi yomg'ir pomg'ir yog'sa ham hech nima qilmaydi-ku. Ha, bitta Ishlaga shpang borda. Ha, shunaqa. Mana bachako, mana men gapi kor. Так что по номер телефон zanг mezenton. Tojikistonni любой tarafiga ketaverasiz. Ha, любой. Saytlar bormi? Ha, saytlar bor. Kirsa mana shunaqa рисунок lar bormi? Bor, hammasini Qilgan tashlab ishlaring beramiz. Ha. ko'radigan yana. 200-300 dan ortiq bor. Mana famtuna bachako. 200 та 300 та мехе фасону ҳай сайтошомо медароитон хоҳӣ подписаться мекунӣ ёки по номер телефон занг мезанӣ. Шу номер қоисам WhatsApp, Telegram ҳая. WhatsApp, Telegram, Imo, Rossiyadagilarga hammasi bor. Sharoit. Famtuna bachako. Короче, kvadratini aytamizmi yo по номер telefonmi? Kvadratini aytaveramiz, 100 somondan 140 somongacha. 100, Kvadrat 140 dan, ichidan. O'zbekistonning mahsuloti bilan ishlaymiz biz. Ana bachako famtuna mahsuloti O'zbekiston kiti аз 100 сомон то 140 сомона ку фасонашро нигоҳ карда нишон метиҳад, маъқул гӯи нархша мегӯяд. Mahsulot hammasi o'zlaringdan. Mahsulot o'zimizdan. Mana hammasi xudoshon o'zi yo'q. Mana oqibash mana. Дидя? Так что кадомида ma'qul намихе кору по номер телефон занг мезанед. Ой, kasofat qayerga yo'q bo'ldingiz? Kasofat Nima yo'q. Kasofat deysiz? Ha, san kasofat yo'qmi? Iya, nima kasofat? Ha, mana ko'ramiz, давай. Mana qarang, бача o'ynab aytaman. Mana endi garantiyasi yo'q deydi-ku. Ha, shungami? Mana garantiya, kaltakina. Ana, ина бинам бачако касофат гум намегӯ мана. Соҳиби хона ҳозир биро чӯб кити пешки зада зада мон нест мекунад. Мана, дитона чизе шуди. Ду слой лакашай. Дидан ҳеч чи намешад. Натарс, ман касофат гум рост бовар накун. Hozir loyni sepdik, suvni sepamiz. Suvni ertaga kelib sepsak ham bo'laveradi. Ha, ertaga hammi? Ertaga ham bo'laveradi. Ertaga ham nima qilsang dog' qolmaydi, ha? Yo'q, ishlamay qolmaydi. Endi ertagacha uyda ko'rsa haydab olishi mumkin. O'sha uchun birdan yo'q ketadi. Давай, shipishib yuvazi qochamiz, onasini давай. Babale, ana. Mana ob kam qoldi, yonma, yon hozir chiqadi Ko'p ekan. Mana. Ehe, bachako mana чётко shu. Ana. Mana ditona sap safed. Suv yana. Ягон хел доғаш нест, mana дидими? Чётко шуд. Ҳамон биям бовар накун, чишмат кити омада мебинӣ. Mana. Tamomi bo'ldi shu ishmi? Bo'ldi shu. Ana, Bemalol yuvib, tarab, Yuvib, tarab, ishlataveradi, o'shani cho'tkalab, hisobiga. ha? Ha, o'shani So hisobiga 1 yil, garantiya 2 yilda keyin cho'tka bilan, мойка bilan ha, yuvsa, Endi mana quyosh tushadigan joyiga maslahat beramiz, bir 3 yilda bitta laklab qo'yishga. Ha, 3 yilda bir marta lak qilish kerak. Yanada kuchini yo'qotmaydi. Endi quyosh постоянно tushib turadigan joyiga u. Ha, mana soya-ku, bu yerda quyosh. Bu soya bunga bilinmaydi. Ha, quyosh tushib turadigan joyiga mana bu quyosh balandku. Lakni o'ldirib qo'yadi, baribir kuydirib qo'yadi. Короче, har 3 сол як бор лак зинега бо нақстар будааст. Mana дитон. Ichkarilik kerak emas, faqat shu quyosh urgan joyiga. Quyosh urgan, mana куҷо ки ҳамин офтоб занад, 3 сол як боз лак зада истодан дар кор будааст, чтобы ки худаша гум накунад. Мана ҳамин кору гап, мана занг занитон, кадомида мамихи маҳсулоти травертин дар кор бошад, бачаи Самарқанд коруш нисбати мана нишон додост, бовар накунега, мана омада рӯб паро мана одам кити суҳбат мекунӣ. Zan obyektlar ko'p, endi blogimiz vaqti bo'lmayapti picha. Obyektlarni olishga endi etap-etap qo'yib boraveramiz bularni. Ana. Ha, hozir mani vaqtim bo'lmasa ham, vaqtim nashava sayti toma darot hay ko'yam. Shunday, ha, sayt bilan ham qo'yib o'zimiz ham qo'yib beraveramiz. Mana бачако saytoshon hay даромада saytoshon бентон. Mana травертини ҳар хела ту дар кор бошад, хоната чётко кира метиҳам.